bu taksilarni litsenziyasini bekor qilgan bilan taksilar juda unaqa boyib ketmaydi. Prezidentning 24-avgustdagi farmoni bilan turli sohalar bo'yicha faoliyat yuritishga ruxsat beruvchi litsenziyalar va ruxsatnomalar bekor qilinmoqda. Tadbirkorlar ortiqcha qog'ozbozlik yukidan xalos qilinmoqda. Biroq rasmiylar tarixiy deya tasvirlagan bu farmonda aksar o'zbekistonliklar tomonidan uzoq kutilgan yangilik, shaxsiy avtomashinalarda yo'lovchi tashishga ruxsat berish ko'zda tutilmagan. Litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillarini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi mazkur farmon asosida 2021 yildan boshlab yo'lovchilarni shaharda, shahar atrofida va shaharlararo yengil avtomobillarda tashish litsenziyasi joriy etilmoqda. O'zining shaxsiy yoki ijaraga olingan avtomashinasida kirakashlik qilish aksar o'zbekistonliklarning asosiy daromad manbai hisoblanadi. Biroq yo'lovchi tashishga ruxsat beruvchi litsenziyani olishning murakkab ekani va litsenziya olishga ko'pchilik haydovchilarning cho'ntagi ko'tarmasligi tufayli o'zbekistonlik kirakashlar asosan noqonuniy ishlashni ma'qul ko'radilar. Amaldagi tartibga ko'ra o'z mashinasida taksichilik bilan shug'ullanish istagidagi shaxs yo'nalishsiz taksi firmalari bilan shartnoma tuzishi va shu shartnoma asosida litsenziya olishi talab etiladi. Ya'ni hozirda taksi xizmatini ko'rsatishga faqat yuridik shaxslar haqli xolos. BBC mamlakatning turli hududlarida yashovchi haydovchilar mazkur mavzu bo'yicha qanday fikrda ekani bilan qiziqdi. Men oila boqamiz deb taksichilik qilamiz. Benzin, gazlar narxi juda ham oshgan. Kamiga mashina o'ziga yarasha rasxodlari ham bor. Hozir litsenziya sotib olib taksichilik qilamiz desak umuman oilaga ortirib bo'lmayapti. Taksi haqida litsenziya yo'q bo'ladi deyishdi, yana litsenziya bo'ladi deyapti. Oddiy taksist o'zi birovni mashinasini arendaga deydi. U litsenziya qayerdan pul topa bersin? Litsenziya yo'q bo'lsa yaxshi bo'lardi. Mani fikrim shu. 5 yildan beri taksi qilaman. Litsenziya qissaga og'irlik qilyapti, shuni bekor qilishlaringni so'rayman. Faqat taksi qilaman. Ro'z-ro'zor balaki o'lida bir o'zimman. Taksilar unaqa 1 million, 2 million pul topmaydi kuniga. Litsenziya olmagan taqdirda. Litsenziyani bekor qildi, mashinasi borlar, taksilar boyib ketdi, voy cho'ntagi pulga to'layapti deb o'ylaydigan odamlar bo'lsa, bu noto'g'ri o'ylashadi. Endi buni bekor qilish oddiy xalqqa ma'qul, lekin ayrim bir mutasaddi tashkilotlarga, xususan shu transport vazirligiga, keyin shu litsenziya beruvchi tashkilotlarga bu aniq ma'qul kelmaydi, chunki bu qaror ularning byudjetiga, ularning cho'ntagiga ta'sir qilmasdan qo'ymaydi. Shuning uchun ular bunga norozilik bildirishi aniq. Lekin oddiy xalqqa menimcha shunisi yaxshi. Men 2017 yildan beri taksi qilaman. 3 yil bo'ldi taksini boshlaganimga. Har yilga 1.5 milliondan litsenziya sotib olyapman. Bizaga o'g'irlik qilyapti, davlatchi yo'q, rizg'or shundan tortamiz. O'zbekistonda kirakashlik uchun litsenziyani bekor qilish taklifi bir necha yillardan buyon o'rtaga tashlab kelinadi. Shu yilning boshida Savdo-sanoat palatasi rahbari Adham Ikromov yo'lovchi tashish litsenziyasini bekor qilishni taklif qilgan edi. Mart oyida imzolagan farmonida esa prezident Shavkat Mirziyoyev Transport vazirligi va Adliya vazirligiga jismoniy shaxslarga yo'lovchi tashish huquqini berish bo'yicha takliflarni kiritish topshirig'ini bergan edi. Biroq hozirga qadar bu masala bo'yicha aniq qadamlar ko'zga tashlanmayotir. Shuningdek, may oyida o'tgan videoselektor chog'ida prezident Shavkat Mirziyoyev o'zini o'zi band qilayotgan 60 dan ziyod kasb egalari, jumladan taksichilar daromad solig'idan ozod etilishini ma'lum qilgan, ammo bu ko'rsatma ham iyun oyida e'lon qilingan tegishli qarorda aks etmagan edi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra, litsenziyasiz yo'lovchi tashish bilan shug'ullangan o'zbekistonliklar 4 million 460 ming so'mdan 22 million 300 ming so'mga qadar jarimaga tortilishi mumkin. 10 ming beradimi, 5 ming beradimi? Olib ketadi, antta falon jarima yozadi, litsenziyasi yo'q deb. Bu menimcha qanaqadir mantiqsizlik deb o'ylayman.